Xalq deputatları Oqqo'rg'on tuman kengashining navbatdan tashqari sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Zoir Mirzayev, sektor rahbarlari, deputatlar, tegishli viloyat boshqarma va tashkilotlar rahbarlari, tuman hokimligi mas'ullari, mahalliy davlat va jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etdi. Hozir shu haqda. Sessiya kun tartibidagi masala yuzasidan viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Zoir Mirzayev o'z ma'ruzasida Oqqo'rg'on tumanini 2022-2026 yillarda kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasidagi vazifalar, xususan taraqqiyot strategiyasidan kelib chiqib alohida e'tibor berish lozim bo'lgan ustuvor yo'nalishlarga bir-bir to'xtaldi. O'z navbatida Oqqo'rg'on tumanida keyingi yillarda yuz bergan ijobiy o'zgarishlar, tuman rahbariyati yo'lga qo'ygan tizim, ijobiy tashabbuslar e'tirof etildi. Sessiya ichida shu vaqtga qadar Oqqo'rg'on tuman hokimi lavozimida ishlab kelgan Farhod Omonov Toshkent viloyati mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari, viloyat hokimining keksalar va faxriylar ishlari bo'yicha maslahatchisi etib tayinlanishi munosabati bilan tuman hokimi lavozimidan ozod etildi. Xalq deputatlari Oqqo'rg'on tuman kengashining navbatdan tashqari sessiyasida Alisher Karimjonov Oqqo'rg'on tumani hokimi lavozimiga tasdiqlandi. Eslatib o'tamiz, Alisher Karimjonov mazkur lavozimga tayinlangunga qadar Quyichirchiq tuman hokimining birinchi o'rinbosari vazifasida faoliyat yuritib kelayotgan edi.